Numancan Azimov degen birodarimiz savol. Chaqaloqlar jannatda ham chaqaloq bo'ladimi yoki 33 yosh bo'ladimi? 6-7 oylik homila tug'ilmay vafot etsa ularning taqdiri nima bo'ladi deganda gapirdilar. Savol qochib ketib qolyapti ya'ni internetni holatida. Jannatdagi yoshlar, yosh go'daklar, balog'atga yetmaganlar jannatning g'ulmonlari bo'ladi degan ma'noda asarlar bor. Jannatga amal ya'ni amal bo'lmasdan kirganlar ular daraja olmaydi, lekin jannatni o'sha balog'atga yetmaganlarining maqomi jannatga kirish bilan mukofotlanadi. وانتشت روحي